qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Qo'limdagi suyuqlik, bu benzin. Bugungi qahramonimiz u bilan o'zini va farzandini ikki marotaba yoqishga uringan. Uning fikricha, bunga uning eri aybdor. Assalomu alaykum. Turmush kuygan oila mavzusida bugun ochiqchasiga gaplashamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Mening yurtim telekanaliga murojaat qildingiz va murojaatingizda ikki marta o'zingizni yoqib yubormoqchi bo'lganligingizni eshitdik. Nima bo'ldi? Nima sababdan? Turmushga chiqdim. Turmushga chiqqan paytimda bir haftadan keyin uyimda qo'shnim chiqdilar qo'l qilgani. Turmush o'rtog'ingizni hayotini bilmaysizmi dedilar. Nimani bilishim kerak desam, nikoh farzandi bor, turmush o'rtog'ingizni to'y ko'rmagan dedilar. Hayron bo'ldim. Bilmagan edim bu gapni umuman. To'ydan oldin eshitmaganmiz mahalladan ham. Demak, tushunishimcha, sizni turmush o'rtog'ingiz sizdan avval benikoh farzandi bo'lgan. Ha. To'y ko'rmaganlar, o'zlari to'y ko'rmasdan xolalarining qizidan benikoh bolalari bor. Lekin turmush qaynidan borganlarda aytmaganlar, hayot shunaqa bo'lgan, benikoh bolasi bor deb aytmaganlar menga. Prosta farzandi bor, lekin benikoh tug'ilgan xolasining qizidan deb gapirmaganlar deb. Shu voqea sizni ikki marta o'zingizni yoqib yuborishga majbur qildimi? Yo'q, undan keyin kechirdim. Mayli, opam bilan oilada hamma narsa bo'ladi. Sandan oldingi hayotini endi anaqa qilma deb yashadi. Keyin o'sini bilan biz urushib qoldik. Sen dedi itdan xorbib o'tiribsan dedi. Uyingda dedi, bizni dedi bolasini olib kelib dedi, hayit namoziga olib chiqdi meni erim dedi. Olib chiqib dedi, o'ynatib kelyapti. Sen bu yerda itdan xorbib o'tiribsan. Bu yerda dedi, mana yuribdi, battar bo'lgan, seni onang harom dedi. Kim aytdi? O'sinim. Keyin endi sen meni onam harom deyapsan deb to'g'ri, men sochidan tortib urib ketdim o'sinimni. Keyin u meni ichki ishlar xodimiga yozdi, bansiga yotib oldi, lekin hech nima, hech qayoqqa aziyat bu anaqa shikast yetmagan, boshqa qilmagan. Keyin ukasini Demak, oilada turmush o'rtog'ingizdan tashqari ovsiningiz bilan ham munosabatlar yaxshi emas. Ha, o'sha bolasini menga gapirdi-da, men o'tiribsan, bu bolasini bekitib olib kelib o'ynatyapti bu yerda. Asan bu yerda itdan xorbib o'tiribsan dedi. Keyin men uyimga ketdim. Bu yashamadim. Keyin mahalladan haydashdi qo'ni-qo'shnilar hammasi, bu chiqib ketsin. Bu yomon, bu unaqa bo'lmaydi, buni haydash kerak. Onasi ovqat olib kelib boqadi, och qolib ketgandan keyin kim boqadi deding? Uyga ro'zg'orlarni ham onam qiladi. Bilishimcha, sizni mana shu muammolar turmush qurishingizdan avval boshlangan. Fotihangiz buzilishiga ham sal qolgan ekan. Nima uchun? Mana shu to'y ko'ynigini olib berishmagan. To'y ko'ynigini olib ber, shu to'yni nima kiyaman deb aytganman. Lekin to'y menga to'y qilishmagan bular. 10 kishi bilan to'y qilib olishgan, lekin onamlar hamma o'sha mebellargacha qizni qanaqa uzatsalar, xuddi yangi narsa hammasini qilganlar. Oilangizdagi turmushingiz haqida bizga bu suhbatgacha ham gapirib bergandingiz, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman, marhamat. Menga turmush o'rtog'im talog'imni berib bo'ldilar. Talog'imni berdilar deb, orada endi uyatsiz gaplar ham aytiladimi? Talog'imni berib bo'ldilar, boshqa bo'ldilar. Chiqyaptilar, meni qizimni o'yinidagi korzinkasida sabzini otib ketyaptilar, men sabzidan foydalangansan deb. Indamadim, ichimga yutdim. Keyin yana bir kun chiqyaptilar, bitta qilib oling, chiqib ketaman deb. Ma'sumdan istivatsiya qilyaptilar shu darajada. Indamadim. Qizini oldida ishtonchi yuribdi bir payt qarasam. Boy ketmagan qizini oldida. Hali 2 yoshga ham kirmagan odamga telefon qilmay unaqa yurasan desalar, bu meni uyim, xohlaganimcha yuraman deyapti. Bir kun qizimni pampersini o'zgartirdim. O'zgartirsam menga aytyaptilar-da. Voy, qiz Robiyani kattalar kitkelar ekan deyaptilar. Bu nima deganlar-da? Уже men qizimni bu inson bilan mana shu ikkita uyga kirib chiqishiga ham qo'rqaman. Oiladagi muammolarni o'zaro hal qilishga harakat qilib ko'rmadingizmi? Hamma aralashib ko'rdi уже.
Uydan hayda. Onalar deylik. Hama. Kızı yaşınız neçi de? 27 de. Neçi? 27. 27 de. Neçi yaşınızı turmuşka çıkansız? 25 de. Birinci turmuşuz mu? İkinci de. Sizi ikinci turmuşuz mu? Yok, kuyov balanı ikinci turmuşu mu? Kaysı bu ile? Bunlarınki tuy kurma geldi. Düşünmedim. Siz turmuşka çıkıp, kendi uylanmadan yigitke tekken misiniz? Yani böyle şuna kabuk çıkarlı diye, lakin böyle uzlar gibi tuykuma gelir, lakin manyam tuykuba olmaz diye diye bana. Ya bu da şunarsız halatı, siz birinci martta turmuşka çıkıyapsınız, doğru mu? Yok, ben birinci martta turmuşka çıkamam. Ajrashib ketdim. Keyin bular bilan ikkinchi, mana turmushim ikkinchisi. Lekin bular o'zlari uchun to'y qilmaganlar hali. Siz birinchi turmushingizdan farzandingiz bormi? Yo'q. Yo'q, necha yil yashagansiz birinchi turmushingiz bilan? 3 oy. 3 oy. Keyin bu yigit bilan tanishib qoldingiz. Shunaqa bo'lyaptimi? Yo'q, 9 yildan keyin turmush qurdim men. 9 yildan keyin birinchi turmushdan 3 oy yashagansiz, keyin 9 yil turmushsiz yashagansiz, 9 yildan keyin bu yigit bilan tanishyapsiz, to'g'rimi? Keyin bu sizga to'ysiz uylanyapti. Shunaqami? Uylanmagan yigit. Shunaqa bo'lyaptimi? Yo, uylangan yigitmi? Birinchi turmushingizda necha yoshingizda chiqqansiz? 17 da. 17? Maktab bitirgandan keyin sirozi yerga tekkansiz. Kollejda o'qirdim, 2-chi kurs edim. To'y qilib tekkanmisiz birinchi turmushingizga? To'y bo'lgan? Ha, Osiyo grantda to'yim bo'lgan. Samaraga kelin bo'lganman. Doktor oilasiga spit bo'lib chiqqanlar-da. O'kay, ajrashib ketganmiz. Qachon 3 oydan ajrashib ketdi? Spit bo'lgan. To'ydan oldin surishtirmaganmisizlar oilani? Surishtirgan, lekin eshitmaganmiz. Menga yosh kelin et berganlar chiqib, lekin u kelinikiga ham chiqib to'polon qilishibdi. Nimaga etding buni deb. Siz nimani da'vo qilyapsiz hozir? Meni bular uydan chiqarib talog'imni berdilar. Men bular bilan 8 oydan beri yashamayman, lekin bitta uyda men fuqaro. Bitta uyda yashashadi, lekin bular o'sha 2-chi qavatda, mana shu bitta katta hovlining 2-chi qavatida istiqomat qiladilar. Keling, hozir uydagi sharoit bilan tanishamiz. Marhamat, video. Bu yerda ishini ochib qo'ydik, ishlayapti hozir menga, lekin uyimdan sharoiti bo'lmaqa ahvolda. Bolam yiqilib tushadi. Bu yerda kechqurun menga ishini ochib qo'y. Men kirib yotaman deydi, ishini quplamagin deyapti. Bu yerda bolam ishi уже bu stol olib kelib, men bitta ishini ochib, pastga yiqilib tushadigan darajada bo'lyapti, chunki tomimizdan ichkarisida tok o'tgan. Keyin men bitta tomdan tushib ketadigan anaqasi bor. Birda ishini ochib qo'ysam, tomi o'rtasidan bolam tutib keldim. Bolam ochirsa chiqib ketadi. Men qayerdan bolamni ochib qo'yaman bu yerda. Ishini ochib qo'yganda bolamni topilon qo'yadi har kuni kelib. Bu mani uyimiz. Menga 2 xona berilgan. Bu yerda derazamda hozir bolam qarshilarigacha hamma narsasigacha turadi. Mana bu yerda hamma narsani o'zimiz qilamiz. Mahalla zindigim bu yerda turadi. Bu bolam kolyaskasi, bu krovkam, konteynerim. Hamma narsani o'zim bozorga tushib, hamma narsani o'zim olganman. O'sha tanishdan o'zim olib chiqib, ro'zg'orimgacha, hozirgacha otaram qilishadi mana hamma narsani. 8 oydan beri nimas, уже mashka kelin bo'lib tushganimdan beri uni boqish olmaydi, lekin 8 oydan beri endi hamma narsamgacha o'zlari qilyaptilar. Qizim shkafi spalnikga sig'maydi. Menga spalnik zalimni bo'shab bergin deyapti. Zalni bo'shatsam bolam qayerga kiradi? Bir xonada qolib ketadi bu bolam, to'g'rimi? Gilamlarni olib chiqib tashlaganda mani haydayapti. Gilamlarim, gilam olib kel, gilamingni olib tashla, gilam olib kelamanda, lekin bunaqa bo'lmadi. Bu gilam olib tashlasam bola bitta poldi, qo'qda yuradi, poldi yuradi-ku. Qanaqa qilib men bolamni quruq anaqada qo'yib qo'yishim mumkin poldi. Spanigim, qizimning karavati. Bularni hammasini mani ota-onam qilganlar. Bular menga hech nima halim puli ham, to'y ham qilishmagan, lekin ota-onam hammasini o'zlari qilganlar mana. Sharoitlaringiz ko'pchilik havas qiladigan darajada, ochig'i. Shukrona aytsa bo'ladi demoqchiman va turmush o'rtog'ingiz bilan o'rtangizdagi munosabatlarga, xo'p, tushunarli, oldingi tarixlari, siz ham ikkinchi turmushingiz ekan. Balki kelishib munosabat qilishni balki ilojisi bordir. Yo'q, orada nima bo'ldi? Biz 5-dekabr
3 dekabrda qamoqdan chiqdilar. 5 kun sud ularga qamoq jazosi berdi. Chunki qizlarini oldida ishtonchi yurdilar-da. Keyin meni oldimga kirib, bitta sani oli chiqib ketaman dedilar. Keyin meni urdilar, bo'ylarini ko'kargani rasmi bor, o'tdi. Bo'ynim yulingan, bo'g'ilgan, boshqa qildi. 5 kun qamoq jazosi berildi. Yoz berdim. Adamni telefon qilib, nima unaqa yurasan, qizingni oldida uyalmaysan, bu meni xohlaganimcha, men xohlaganimcha yuraman dedilar. Murojaatni o'qiganimda ochig'i men qo'rqib ketdim. Nima uchun o'zingizni va farzandingizni yoqib yubormoqchi bo'ldingiz? Uydan meni haydadilar. Bular chiqib ketasan, sani haqqing yo'q. Men bularga hamma videoni tashladim. Bular ko'rishdi. Demak, siz uy talashyapsiz hozir. Shunaqa? Yo'q, men fuqaroligi berdim sudga. O'sha qonunda nima belgilangan bo'lsa, o'tga meni olib kirib qo'ydi. Lekin olib kirib qo'ygan bo'lsa, menga eshikni ochib qo'ygan, men kirib yotaman deyapti. Men spalnikda ham yotishga, men xohlagan uyimga kirib chiqishga haqliman deyapti. Lekin men farzandim ishonayotganim yo'q, chunki 5-dekabrda qizimni ustidan bosib o'tib ketdi, ichiga yorilib ketgan qizimni. Kechirasiz, kechirasiz. Siz hozircha farzandimni ishona olmayapman deyapsiz-da. A qana qilib uni yoqmoqchi bo'lgansiz? Meni haydadi-da, o'zicha bilasiz. Yo'q, haydasa ham, uysiz joysiz qolsa ham, onasiz-ku, farzand Alloh bergan ne'mat, uni sizga yoqishga haqqingiz yo'q. O'zicha oxiri charchab ketdim-da men ham. Men charchagan o'tizdamchi o'yingizni o'ldirib yuboring, bolaga nima zarar berasiz? Mahallaga ham murojaat qilingan, lekin hech qanday foydasi bo'lmagan, to'g'rimi? Hokimiyatgacha chiqqanmiz. Ziyoda opam ham keldilar, xotin-qizlardan. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, siz hozir ko'rsatgan muzlatgich va o'sha gazmi nima? Ularni siz kreditga olgan ekansiz. Va uydagilar bilan maslahatlashmasdan. Bu haqda qaynonangiz bizga fikr bildirganlar, marhamat eshitishingiz mumkin. Uch oylik kelin nimaga televizor xalidini kirib kelyapti uyimga. Uch oylik. Qaynona xabarlari yo'q. Men xabarim yo'q. Voy, ha? Voy, buyursin dedim. Onasiga, voy, buyursin dedim onasiga. Voy, ha, umid bekor qilsam. O'zi 1 million oylik oladi. 1 million oylik oladi. Voy, to'qayacha qizim televizor ko'rmaydi dedi. Televizor ko'rmaydi deb o'tiradi dedi. Tashab, nima, mol olsin. Ha, nima? 1 million, 1 million oyiga to'ladi. 6 oymi? 1 million oylik oldi. 6 oy, 7 oy to'ladilar 1 milliondan. Tushunarli. Bu qaynonangiz yonlaridagi ovsiningiz adashmasam 1 million oylik olarkan turmush o'rtog'ingiz siz beruxsat televizor va xolodilnikni muzlatgichni kreditga olgansiz. Yo'q, bular xabarligi bo'lgan, boshqalarga lekin 1 milliondan berishmagan bular. Yarmisini berganlar, yarmisini onamlar qo'shganlar. Lekin shungacha hammasini opam ro'zg'orgacha opam qilganlar. Hozir qaynonangiz noto'g'ri gapiryaptimi? Xabarim yo'q edi deb? Yo'q, 1 million lekin to'lanmaganmiz, lekin xabarlari bo'lgan. 1 million oylik oladi o'zi atiga deyaptilar. U paytda unda zeleniy chayda ishlardilar, parashok chiqadigan joyda. Hozir u yerda ishlamaydi, o'tdan bo'shatib yuborgan. O'sha kreditga o'sha jihozlarni olishdan oldin xo'jayiningiz bilan maslahatlashganman. Ha. Maslahatlashganman, chunki men xolodilnigiga qo'shnimnikidan foydalanib yuruvdim ancha paytgacha. Uyingizda umuman xolodilnik yo'qmidi? O'zinimiki bor edi, qo'ydirtirmagan. Oiladagi munosabat siz turmush o'rtog'ingiz bilanmi yoki ko'proq uchinchi shaxslarni aralashuvimi, qaynonangiz yoki ovsiningiz bilan bittagi uchinchi shaxslarning munosabati oilalarga ta'sir qilayotganligi ko'rinyapti-da bu yerda. Qolganlar agar mayli zug'um qilsa hamchi, turmush o'rtog'ingiz mayli qo'yaver desa-chi, chidab kelishingiz mumkin edi. Lekin bu ish qilmadilar deb o'ylayman menga. Yoningizda turmadi, turmadilar-da, ha. Sizga, xo'p. Seni nechta taloq qo'yilgan sizga? Taloq qo'ydim dedilar. Unda ham men so'rab oldim. Talog'imni bering, men o'zi yashamayman dedim. Taloqni so'rab olish katta gunoh ekanligini ayol kishiga bilasizmi? O'zini oilasi, turmushi. Men bu yerda ko'ryapman, mana hammamiz ham sizning gapingizni, so'zingizni eshityapmiz. Ajrimga sabab bo'ladigan katta bir sababni ko'rmayapmiz-da. Oddiy to'y qilib olmadi, jihozlarni olib bermadi, o'qimadi, buqimadi, ota-onam qildi degan ma'nodagi jihozlarni ro'kach qilyapsiz-da. Nimaga moddiyatni birinchi o'ringa qo'yyapsiz? Unda emas, keyin sening eshting gapimmi-da? O'zi dabdababozlik bizda qattiq qoralanadi. Hozirgi kunga kelib, mana ko'rib turibsiz, hukumatimiz tomonidan ham qarorlar e'lon qilingan.
Masalan, to'ylarni ixchamlashtirish, maraka marosimlarini ixchamlashtirish to'g'risida qarorlar e'lon qilinadi. Bundan buyog'iga avvaldagi demak, isrofgarchilik narsalarga yo'l qo'yilmaydi. To'yingiz risoladagiday to'y bo'lgan. Qonuniy nikohdan o'tganmisiz? FQDO xodimlari tomonidan guvohnoma to'ldirilgan. To'g'rimi? Mahallangizga e'lon bo'lgan, to'g'rimi? Siz hozir siz kiyo tarafi surishtirildimi degan savolga surishtirganmiz deyapsiz. Birinchidan o'zingiz ikkinchi turmush qurgan ekansiz. Bilib bilmasdan yoki bilsanglar ham ikkinchi turmushi bor ekanligini yoki boshqa bilgandirsizlar ham. Lekin bilib turib oila qurganingizdan keyin mana bunday mojarolar qolaversa farzandingizni, o'zingizni, o'zingizga o't qo'yishingiz juda gunohi azim ekanligini bilasizmi? Hadis qudsiyda payg'ambar Alloh taolo marhamat qilgan. Agar banda o'zini biron bir narsa bilan dunyodan o'tkazsa, ya'ni o'z joniga qasd qiladigan bo'lsa, Alloh taolo aytadi ekan, "Bandam bu ishni qilib shoshildi. Natijada men unga jannatni harom qilaman" deydi ekan. Inson o'zini yoki farzandini joniga qasd qilishlik dunyo va oxiratini kuydirishiga sabab bo'ladi, bilasizmi? Rahmat. Yana bir vaziyat bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Siz va turmush o'rtog'ingizga qiyin ekanligini tushundik, ammo lekin bu vaziyatda eng og'ir jabrni farzandingiz ko'rayotgan ekan. Arofatning onalari bu haqda gapirib berdilar. Marhamat, eshitamiz. Qara dedim, shu bola dedim. To'g'risi deng. Shu bola. Men yetib bera olmayman deysiz sizga. 1.5 yosh bola ovqat bekitib otdi ichiga. Qanaqa xudodan qo'rqmagan-da, eti? Qanaqa chidashi mumkin bu narsa? Ochib qolib ketsa. Borada ichiga bekitib oladi, ichiga ketchib kelsam ichiga 8 kilo olib kelib, ichiga solib savobdi ichiga. Voy Robi bolam, nima savolding ichingiz ham? Ona men ichiga bekitib ketib, tilizirob chiqib ketsa, bu nima qilib yotibdi? Kechasi bilan uxlamadim, ishxonadagi yig'layotibdi. Qizlar deb, nima bo'ldi deydim aytib. Yo, o'zimga deyman. Men o'zimga emas. Mana shu norasida godeni gunohi nima? Shuni aytib bersa kimdir? Kecha shu yerda uchastka o'y turibdi, jensaveti turibdi deytdimki, mana shu bola ko'radi dedim. Sizlar ham insonsizlar, shuni sitib olib chiqib ketish kerakmi pastga deyapman de. Uchastka ham jensaveti buni haqqi bor. O'rtada nikoh deydi. Nikohda bu deydi, olib chiqib ketib buni haqqi er-xotin ekan, buni uni olib chiqib ketishga haqqi bor ekan de. Uchastka o'y forma kiyib turib shu gapni gapiryapti. Jensaveti shu gapni gapiryapti. Erkak kishining haqqi bor ekan bolasidan 1.5 yosh bolada. Sib olib chiqib ketgan xotinni bolani haqqi yo'q ekan deb aytdi, lekin erini haqqi bor ekan olib chiqib ketish. Keling, hozir vaziyatni batafsilroq o'rganish uchun studiyamizga Arofatning onalarini taklif qilamiz va ana shu savolni ularga berishingiz mumkin. Onalarini taklif qilamiz, marhamat. Marhamat. Xavazilnikni to'ldirib qo'yibsiz, ro'zg'or bilan siz ta'minlayotgan ekansiz. Bolakay, nima uchun sosiskalarni yashirib ovqatlanyapti degan gap bo'ldi. Masalan, har xil inson, har xil ota-ona bor. Masalan, men shunaqa onamanki, uyimda o'tirib, men o'zim ovqatlana olmayman. Nimagaki, men bolamanta och o'tirsa, men ovqat yeb o'tira olmayman. Men shu farzandim uchun, men o'zim kelinimni institutga o'qitib qo'yibman. Farzandim navaram bor, men bolamni o'zim boqaman. Kunduz kuni bola boqib, kechqurun ishga boraman. Nimagaki kechasi ishlab kelib, oyligimga shu qizimni, navaramni muhtoj qilmasligi uchun. O'g'lim o'zini oilasidan, masalan, farzandidan, bolasining qarshasidan bunga ortirib bera olmaydi. Xo'jayinim qilayotgan, ishlayotgan pullarga o'zimizni ro'zg'orimiz. Men shu bolam uchun ishlayapman. Ona sifatida kuyovingizga murojaat qilib, ro'zg'orni qilib qo'ya dashmasam, mendagi ma'lumotlarga ko'ra, hattoki tagligini ham siz olib berayotgan ekansiz. Kelin bo'lib tushgandan keyin men boshdan aytib beray, kelin bo'lib tushgandan keyin 3 kun 4 kundan keyin уже o'sini bular uyida xolodilnik, televizor, o'sha konditsioner hamma narsani o'sha kelin qilgan ekanlar. Bir haftadan keyin meni erim qotgan ro'zg'orga tema, yema, mana shunaqa muammo boshlangan. Xonadonga kelin birov farzandini farzand qilib kelayotganingizdan keyin o'shani shart-sharoitini qilib berishingiz kerak. Og'zingiz kuygan ekan bir marta. Bu qizning hayotlari o'xshamagan ekan. Yaxshilab surishtirib ko'rmadingizmi bir oy muddatda? Men surishtirdim. Men даже jensovetni oldiga, bularni mahalla komitetida jensoveti, mahalla komiteti oldingi jensoveti mamlakat tepa degan ayol o'rtaga turib qildilar. Men bordim, u ayolga tushuntirdim. Mening qizimning og'zi kuygan.
من خالمی من بالام کوزدن یاش آقشنه qanaqa oila farz qanaqa desam maqtadili ular. Men o'sha mahalla komiteti, o'sha jen sovetni gapi bilan men qizimni o'sha yerga berdim. Qo'shnilardan ham so'radim, hamma maqtadi. Keyin uylanmagan yigitga berdingiz-a shunda? O'shanda bular menga qudam aytdilarki, suv ichib borgandi. O'g'lim o'ylangan faqat to'y bo'lmagan, biroq 7-8 oylik qornida ikki qat bo'lib qolib, bitta qiz kelgan. Bu o'g'lim bo'yniga olish uchun o'ylangan dedilar. Men aytdimki, "A, bu turmush qurmagan ekan bu bola." Endi birov bitta yastiqqa bosh qo'ymagan ekan, go'shang ko'rmagan ekan, baribir xotinini bolasini deb ketmas ekan degan maqsadda mana shu sizni qo'ndim. To'y qilib bermabdi-ku. Siz to'ysiz uzatdingizmi qizingizni? Ikkinchi turmushi bo'lgani uchun uni keyin xabarimiz bor deyapsiz-ku, lekin boya qizingiz bizani xabarimiz bo'lmagan, keyin bilib qoldik deyaptilar. Yo'q, bundachi mana masalan. Buni benikohligini menga aytganlari yo'q-de. Bu benikoh bola deb aytishmadi-ku, men buni o'yladim. Qizingiz bilan bir o'tirib murosaga kelish harakatini harakatini rassaling qildik biz. Men shu ikkinchi turmushi bolammi? Men aytdim, "Ke, qo'llab-quvvatlaysan" dedim. Bayisada yotdi. Bunda divanyashka edi. Men ikkinchi bolasini saqlab olib qola olmadik. 14 haftada bola o'smay qoldi ichida. Nimagaki uyida sharoit muhtamamnaqa bo'lgani uchun. Keyin men qudamni oldilariga bordim. Siz dedim o'sha paytda boshqa va'dalarni beruvdingiz dedim. Mana hozir bayisada yotibdi, issig'i chiqib, gazingizni uzib ketganiga 15 kun bo'libdi dedim. Baribir dedim, bu dedim hozir men banyasidan bunaqa sharoitga olib chiqib qo'ya olmayman-ku. Bu yerda dedim hozir men produkti qilib ro'zg'or qilib beray desam, xolodilnikka qo'ydirmasa, yo'q gaz meniki desa, nima qilishimiz kerak dedim. Keyin o'sha tog'alarning xotinlari juda tushungan ayol ekanlar, keling, siz ham qo'llab-quvvatlang, biz ham qo'llab-quvvatlaylikda. O'rtada men aytdimki, menga mayli, men qo'limdan kelganini qilib beraman, ro'zg'orni o'zim qilib beraman dedim. Faqat dedim o'sha ayol qotog'alarni xotinlari bilan aytdimki, kuyovim ozgina mas'uliyat sezsin degan maqsadda, mayli, shu xolodilnikka baribir kerakli narsa, bitta mulk bo'lsin shu bolalarimga, televizor bilan. Tushunarli. Bu esa tushunarli. Arofat, onangiz bilan munosabatlaringiz yaxshi ekan. Nima uchun qaynonangiz bilan til topisha olmadingiz? Ularni bizdagi bergan intervyularda haqoratlagan ekansiz, hattoki sudga ham bergan ekansiz. Ishonmasangiz, hozir mana videoni ko'rsatishingiz mumkin. Qaynonangiz bergan intervyu. Marhamat. Qaday kambag'al sanli. Sen sanki kim yap koyuptu kampım diye. Ben hat kiptim. Oturup durdum, şimdi hat kiptim. Hadi ben gel ben gelsem. Bana ne yapayım? Uyge kız çakırdı. Uyda oturup durdum. Bunu, ne ki mahalleye çıktım, bile çıktım yazım yazım. Mahalle kol koyup yazım, avardım. Uyda oturup, bağırdım, ulan bağır. Uyda oturup yazım. Ne bakka bu uyu? Ben uyge kırıp durdum, su diye geldim. Ki, niçin çeyi kaldırdı su. Tağım bağırdı. Bize sağ ol, beş kibar. Tolga der ki beş kibar. Uyge kırtılsın da yazı verildi su diye. Ha, uyda oturup diyor o zaten. Ben yaz, karşı yaz bana. Köçede yürümen de bir yaz geldi. Ma qaynam sudga bermaganman. U ularni bularni nomlarni bo'lganiga mana sudda o'tirgan qaysi bir yili bo'lsinlar, sudda o'tirishi o'sha odamga keladi, to'g'rimi? Mulkdori, o'sha qaynam chaqirtirgan. O'sha meni sudga berdi deb o'ylaganlar bular. U yerda hovli joyi bo'lilu deb aytganmisiz? Bo'lmas. Murojaatda shunaqa ko'rsatilgan. Yo'q, mana manaqa bo'ldi-da voqea. Men sudga bermoqchi emas edik-da. Buni eri shunaqa urib haqoratlab, mana shunaqa yomon anaqa bo'ldi. Men uyimga olib ketdim buni. Uyimda o'tirdi. Uyimda o'tirmanda jen sovet menga telefon qo'yaptilar-da. Keling, men aytdimki, Arofat bilan keling. Men aytdimki, Arofat bormaydi. Men hozir boradigan Arofat, ili men borishim kerak. Yoki bu men hozir kelinim o'qishda. Ikkita bolani, bir yosh bor, ikkita bolani olib bora olmayman dedim. Arofat bolaga qarab qoladi, men boraman dedim. Sinim bilan biz bordik. O'sha mahalla komitetiga kirib bordik. Shunda jen sovet bilan so'rashib turamiz, bir 10tacha xotin, bilmayman ular kim. Kirib o'tirdik, so'rashdik. Shunaqa mening shaxsiyatimga shunaqa kechirasizlar-ku, men ko'rmagan. Mana masalan, hech qasilan tanmayman, ko'rmagan. Birinchi marta ko'rayotgan insonga bunaqa muomala bo'lishini men tushunmadim. Meni shunaqa haqoratlab, shunaqa og'ziga kelgan gapni bilishmayapti hali ayollar. Men chidolmasdan chiqib ketdim. Bu oilani muammosini 1-2 yildan beri eshitib kelamiz. Yanglishmasam, sentyabr oyida bu oilani nizosini bartaraf qilish maqsadida tegishli idoralar bilan hamkorlikda o'rganishga harakat qilganmiz. Masalan, Xotin-qizlar qo'mitasi, oila markazi, domla imomlar, ota-onalar, psixologlar bilan birgalikda ichki ishlarni ham hamkorligida, mana o'zlari xabarlari bor,
186 maktabda bu oila o'rganilgan. Juda katta shov-shuv bo'lgan. Chunki masala ko'ndalang qo'ygan o'zlarining yozgan arizalar bo'yicha biz yordam bermoqchi bo'lib chiqqanimizda o'sinlari bilan chiqishmayotganligini, o'sinni ham urib to'pastlaganligini haqida hujjat bor. Ichki ishlar bizga bayon qilib berdi. Ahvolni o'rgatib, kelinglar shu oilaning nizosini bartaraf qilib beraylik, kelishtirib beraylik deb. Oxirgi yechim nima bo'ldi? Muhokama qildik. Tegishli maslahatlar berdik. Har bir oila a'zosi bilan alohida suhbat o'tkazdik. Bu qizimizga ham, o'siniga ham, qaynanani ham hammasini yechdik. Faqat kelishishim maqsadga kelib nasihatlar qildik tegishli mutaxassislar bilan. Xullas, ana shu o'tkazgan suhbatlaringizdan hech qanday foyda bo'lgani yo'q, shundaymi? Keyin biz tegishli takliflar berdik. Yechimini topish uchun hattoki qaynana aytdilarki, mulk egasi qaynana, eridan qolgan uyda yashaydi. Bularning ikkita o'g'illari bor. Mayli, xalqqa murojaat qildilarki, mahallamdagi xonadonimiz sotiydi, bular ikkalovga bo'lib beraydi dedilar. Mana shu xulosaga keldik. Shunaqa qaror ham chiqarib, uylarga xat jo'natdik hokimi nomi bilan. Qo'llar mana shunaqa yechim topdi. Demak, tushunishimcha tushunarli. Bu narsa hal bo'lmabdi. Bugun yana boshqa masala ko'tarilibdi. Unda er-xotin ovsiningiz bilan munosabatlaringiz yomon bo'lgani uchun ham shaxsiy hayotingizga ta'sir o'tyapti, demoqchisiz, ular sizni haqorat qilganlar, undan keyin siz ularni do'pastlagansiz. Boshli janjal shundan bo'lgan. Keling, hozir studiyamizga ovsiningizni taklif qilamiz, Gulnozaxonni, va nima bo'lganini, ularning ham o'zlarini haqiqatlari bor. Marhamat. O'tiring. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Arofatxonni nima uchun haqoratladingiz? Eng achinarlisi, eng dahshatlisi siz onalarini so'kkan ekansiz. Bir kuni bolam bilan ikkaloviligi o'ynashayotgan bo'lgan ko'chada. Men ovqat qo'yotgan bo'luvdim. O'sinim bo'lsa shu bolalarga qarab ko'chada turgan bo'lgan, ikkalasi urilib ketgan. Mani bolam bilan uni bolasi, kichkina. Keyin uyga kirdi, yiqilib tushdimi? Keyin aytibdi, "Bolangiz yiqitib yubordi mani bolamni" dedi. Keyin shu bilan indamay kirib ketdimni, kechpayt skoriy chaqirishdi. Satrasiyani bo'pti ojon, bolani balnisaga olib ketyapman dedi, soat 12 da. Keyin olib ketdi. Keyin ertasi kuni men anaqa ovqat qilishim kerak edi, xo'jayinimga telefon qildim. Adasi bola ko'chada o'ynayotgan ekan, shunga olib tura qoling, yana tuhmatga qolib ketmang, yana bolasini yiqitib qo'ysa dedim. Shuni aytsamki, "Ha, mayli" dedilar, bu eshitib qoldi keyin. Keyin bir payt nima deb olsan deb ketdi menga. "Yo'q, men prosta yana tuhmatga qolib ketmasin" deb gapirdim. Sen o'zi kimsan? Seni onang tashlab ketgan, biroq anaqa kelgandan keyin xabar olmadi qaynanangni deb ketdi mani haqoratlab. Bor narsani doim menga haqorat qilib, ota-onamni tashlab ketganini gapiradi, gadoysan deydi mani. Indamayman, mayli xo'p deyman. Mani aybim emas-ku ota-onam tashlab ketgani. Yuzimga soladi bu narsani. Mana ko'rdik, siz qaynonangiz bilan munosabatlaringiz yaxshi. Nima uchun Arofatxon yaxshi bo'la olmadilar yoki sizni qandaydir to'sqinliklaringiz bormi bunga? Yo'q, mani to'sqinligim yo'q. O'shanda ham urushib ketdik, keyin bir payt aytdi, "Hozir yonimga kelmasang, o'sha janjaldan boshlanib ketdi. Hozir yonimga kelmasang, kichkina bolamni ko'tarib olib, 1.5 yoshli bolamni ko'tarib, hozir yonimga kelmasang, shu bolangni otib yuboraman" dedi tepadan. Keyin men majbur bo'ldim, bordim bolamni ko'tarish uchun. Bu bo'lsa meni tepkilab ketdi, hamma joyim mana qilib. Onamni haqorat qilding, u qilding. Men hech qachon onasidan gap ketmaganman. Naborot meni onam yomonlab tashladi u. "Sen kichkiming yo'q, sen yetimsan" deb. Mani aybim nima? Siz aytayotgan gaplaringiz Arofatniki ko'p yolg'on bo'lib chiqyaptimi endi shunda? Siz tan olasizmi mana shu gaplarni? Yo'q, men onamni haromi degandan keyin urdim ma. Men hech qachon unaqa demaganman. Gadoy deganmisiz? Gadoy deganmisiz? Sen kambag'al deganmisiz? Ota-onasi tashlab ketdi demagan. Buni ota-onasi tashlab ketmagan. Keyin onalari bor, Moskvada ishlaydi. Otalari ham bor. Qiz bola oila qurayotganda ona aytadi, "Qizim, uydagi gap ko'chaga chiqarma, u yerdan menga olib kelma" deyapti. Lekin murojaatni qizingiz qilyapti-yu. Bir o'ylab ko'rmadingizmi, qizim? Televideniyaga murojaat qilyapsan, seni xalq ko'ryapti, oilangni ko'chaga olib chiqyapsan muammosini deb. Menimcha, qarz ikki qo'ldan chiqadi, bir tarafdan emas. Kechirib qo'yibsiz-u, siz joyingizda o'tiryapsiz-da, siz mening yoshimga kirib oling-da. Sizni qizingiz mana bunaqa kaltaklanib, haqoratlansin-da mahalla tomonidan. Men prokuraturagacha bordim, mahallasiga bordim. Sizni 15 ta xotin sizni haqoratlasin-da, men eshakda ishlab ovqatini bolamga navara pampirslarga olib kirsam-da, xotinlarga mana shu o'sini olib chiqib, butun 15 ta xotinga mani talatib, onasini mahallaga kirg'izmaymiz, qadamingni qo'ydirmaymiz, ketqizib qo'ygin desa, bolangizni och qolsin-da, navaringiz mana ishlayapman-da, anitdi. Telefon qo'yatdi, "Bolam och qolib ketdi" deb. Och qolganga siz chida olasizmi? Bolangiz och qolsa, kechirib qo'yibsiz, mana buni ko'rib qo'ying. Ajratib bo'lmaydi-ku. Sizchi, mana buni ko'rib qo'ying. Sizni farzandingizni birov yulib olsa,
siz chidab tura olasizmi hozir? Ona deyapsiz men. Bir narsani aytish kerak. Mutasaddilarga murojaat qilavergandan keyin unga bunga mana murojaat qilavergandan keyin rahmat katta. Tushunarli. Stop. Tasdiqku bolani. Kechirasiz. Mutasaddilarga murojaat qilavergandan keyin foyda bo'lmagandan keyin men bormagan joyga murojaat qilyaptilar va televizorda chiqishni qandaydir bir ayblashlaringizni iltimos qilmagan bo'lardik. Nasib qilsa mana shunday joy bo'ldi mahallasiga raisiga yozganimga mana ahvol emas. Chora ko'rganingiz chiqasiz. Katta rahmat Gulnoza xon. Sizga murojaat qilib hamma aql o'rgatishga usta. Qani siz bolangiz bog'chada bir urib ko'rsin. Rahmat katta. Farzandingizni ochib qolsin, ko'rasiz mana ahvolim. Ona bo'lib turib uyalmaysiz. Men qizimga tarbiyani berib qo'yman. Arofatxon va ularning turmush o'rtoqlari Umidning mana shunday bir-biri bilan tanishishida Gulnozaxon siz ham sababchi bo'lgan ekansiz. Tanishuv jarayonidagi intervyuni qo'ysalar. Sababchi Gulnozaxon. Ovsinlari. Eshitamiz. Ulakamga berdi u nomerni. Gaplashib ko'ring, qanaqa ekan, uchrashib ko'ringlar. Keyin ular gaplashib, uchrashdi. Xullas rasmini jo'natgan, xullas. Keyin bir ikki marta o'zim ko'rdim. Chutta yoqmayapti dedilar menga ulakam. Anaqa chutta siz ham masalan eringizga o'sha bo'lajak turmush o'rtog'ingizga har xil narsalarni, boshqa rasmlarni jo'natganmisiz deganlar menga. Endi yo'q, menda unaqa bo'lmagan deganman. Masalanki, menga mana shunaqa narsalarni jo'natyapti deganlar. Keyin hayron bo'lib, keyin yo'q qilish kerak dedilar keyin. Bular aytayaptilarki, to'ydan oldin siz o'zingizni qandaydir suratlaringizni yuborgan ekansiz. Men qanaqa rasm yuborgan ekanman? Xo'p, o'sha ko'rsatsinlar o'shani. Unday voqea bo'lmagan. Yo'q. Siz qayerdan eshitgansiz? O'zi sovchi bo'lib olishdi boshqir. Telefonlarida ko'rganman. Yo'q, telefonlarida. O'rtasi chegara bo'lish kerak emas. Men bu yuborgan taqdirda kelinga o'sha qaynaqa ko'rsatish kerakmi? Men shuni tushunmayman. Xo'p, yubordi ham deylik-da masalan. Masalan, men ishonmayman bu qizim shu narsani yuborishiga. To'ydan oldin muammolar bo'lganda ham men bordim. Uydagi kelinga ko'rsatish bu noto'g'ri demoqchi. Noto'g'ri. Qaynaqa kelin o'rtasida chegara bo'lish kerak-ku. Ana endi mana shu vaziyatni nima uchun mahalla hal qila olmagan degan savolni bermoqchiman va studiyamizga mahalla idorasidan Shahina opa kelgan ekanlar. Taklif qilamiz ularning ham mana shu vaziyatga munosabatlari bor ekan. Bu oila bilan yaqindan tanish bo'lsangiz kerak. Eshitamiz. Bu oiladan yaqindan tanishmiz. Bu oila o'zi bizda 6-chi oilaning ro'yxatida turadigan oilalardan. Men endi avvalgi bular Arofatda ham, Umidda ham ikkinchi turmushligi bo'lganligi uchun oldingi turmushligidan meni xabarim yo'q. Bular turmush qurishgandan keyin men bu lavozimga kelganman. O'sha bular kelin bo'lib tushganlardanmi, lekin shu oilada muammo bor. Xo'sh, hal qilish uchun sizni qandaydir bir o'rningiz bo'ldimi? Lekin mana shu yerga kelguncha demoqchiman. Ha, kelguncha bularni hech ham murosaga keltira olmadik. Shu maktabda yig'ilishda ham bular bergan hamma og'zaki murojaatlar bor, yozma murojaatlar. Ayb kimda? Endi ayb hozir men birovga Xo'p, ikki taraf alama aybni aytingchi. Kelinni aybi nimada? Ovsinni aybi nimada? Erni aybi nimada? Erni aybini men nima dedi bilaman. Balki endi biz birga yashamaganmiz. Birga yashab bilmaymiz, balki rostdan bular aytganlardek ro'zg'orni to'la-to'kis qila olmagandir. Shu kreditga narsa olganman deydi, vaqti bemahal bular kreditga xaladinni olib bergan, televizor olib bergan deyishgan, nimalardir deyishgan, shularni olib pulini to'la olmagan, 1 million oylik ishlayman deydi. Ham u birinchi turmushidan o'g'li bor, unga aliment to'laydi. Shu balki shu sabab kelin poshchamiz oilada qandaydir pazanda harakatlari? Yo'q, yo'q, unaqalarni biz bilmaganmiz. Ko'nikmasi-yu bu oilaga. Shu oilaga ko'nikib ketdik, shu oilani izmiga tushib, qaynonam xizmatini qilay deydigan kelinlardan emas. Bitta savol bersam maylimi? Bo'layotibdilar-ki boya. Xaladendingni umuman ishlattirmasdilar, hech narsani ko'rsatmasdilar. O'shandan keyin onam olib kelib berdilar. O'zingiz sababchi bo'lgan bo'lsangiz, haqiqatdan ham Arofatni gaplariga qo'shilasizmi? Rostdan shunaqa bo'lganmi? Xaladendingning muammosida u hamma narsani kir chiqiridan gapiraverishamda, anaqa-da, bunday yuziga olib chiqib. Bu maniki, bu taniki, mana buni men olib kelganman. Yo'q, unaqa narsa qilmaganman. Tuzgansan. Sentyabrda ovsin kelin muhokamasi o'zi bo'lgan ekan. Bularga hozir diniy da diniy jihatdan talog'am olgan ekanlar. Yo'q, yo'q. Ajrimga berganmisizlar?
Amirxon bekorga men betga chiqqanim yo'q. Bu mana shunaqa o'tiraveradi. Masalan, mana qarang. Masalan, men yo'q chiqmayapsizlar. Meni urganini, mana ekspertizalarga borishga haqqim bordir. Shunchalik yomon qilib tashlagan, bolnitsalargacha yotib chiqaman shu darajagacha. Bu uchun javob berdi, deyapti-yu mana. Olib kelmaydi dedilar, mana o'zlarini oldi, produktni olib kelmaydi, narsa olib kelmaydi dedilar. Bir oy, bir hafta olib kelmadim. Bola och qolib ketdimi? Mayli, mani qizim yomon ekan. Aybdor ekan, qaynana qizim qop yomon ekan. Norasida go'deyni gunohi nima? Shunga savol bunga javob bersin. Nimaga bular ta'minlamaydi? Xo'p, bu yomon ekan. Nimaga ovqat qizg'anishadi? Odam ko'chada bolasiga bitta kosa ovqatni olib chiqib beradi. Nimaga qaynananta ovqat yeb o'tiribdi o'zi? Mana yaxshi bo'lsin, ovqat yeb o'tiribdi deb bolani ochdi. Yarim kosa ovqat berisha olmaydi. Nimaga? Sabab. Birinchi kelin bo'lib tushib kelganda sizlar dastirxoningizda bitta bo'lganmi, ro'z bo'lganmi? Keyinchalik xo'jayinim ishlar yaxshi bo'lmay qolganda, keyin biz aytganmiz, anaqa bular ham qilsin ro'zg'ori deyishgan. Xo'jayinim aytganlar, keyin bular aytganlar, mani erim qilmaydi ro'zg'or. Ana alohida qilsin, mani onam olib kelib beradilar degan. Keyin mojaro kelib chiqqan shundan. Keyin qo'shnimizni chiqib alohida qilib bergan. Kuyov bolani o'rgatib qo'ydingiz. Avvalambor qizingizga o'rgatishingiz kerak edi, sabr qiling deb. Boriga ham, yo'g'iga ham. Men aytdim. To'g'ri tushunmaysiz siz. Siz qizim bolam deyapsiz. Endi kuyov bola o'rganib qoldi. Siz to'g'ri, siz joningiz kuyadi, ajrashingiz. Kuyov bola o'rganib qoldi. Hech narsa ro'zg'or qilmaydi, siz to'ldirib ketaverasiz deyligini. Turmushda yo'chilik ham bo'ladi, borchilik ham bo'ladi. Endi bularni qayno ukalariga aytayotdiki, sabab nimaga bunaqa narsa bo'lib chiqyapti? Qarayapsiz, xalidingizni to'ldirib ketyapsiz. Ko'chalarda siz qizingizga faqat kuyovni yomonlab ketgan bo'lishingiz mumkin. Men kuyovimni hech qachon yomonlamadim. Bolajonim, umidjon deb yupetgacha yaxshi gapirib keldim. Bolajonim dedim, keling dedim, mayli dedim, 500 ming oylik olar ekansiz, 500 mingni siz bering dedim. Nimaga? Ozgina mas'uliyat sizsin shu bola deb. Qolganini ro'zg'oringizni men qilaydi, yordamingizni men beraydi, kredit to'lab olinglar dedim. Ikkalinglarni ham farzandingizlar bor ekan. Shu ikkalinglarni farzandingizlarga qaynanaylar qanaqa muomala qiladi? Siznikiga yomon yoki siznikiga yaxshi yoki teskarisimi? Shuni so'ramoqchi. Ikkalinglarniki ham bir xil bo'lsa, men aytayotganim bu yerda bolami bolasi deyotdilar-yu, u yerda qaynanalari ham bolami bolasi-ku deyishlari kerak. Rahmat katta. Hojatga borsa ham o'zi bilan, cho'milishga borsa ham o'zi bilan 24 soat bola, men mash bolamga turgan ahvolini qarang, buni ko'zlari ko'karib ketganini. Navaramni qo'chona bag'larga bosmaysizlarmi? Kechirib olaman, men kechirasiz, men kelinim tug'ib kelganda bolasini plyonka, buni hali hech narsa bilmaydi. Tug'ib keldi, kechirib bilan keldi. Bitta inson yup yo dazmol qilib qaratdim, yo bitta suv ovqat olib bordim shu bolamga. Xo'p, tushunarli. Men majbur bo'lib tashladim. Qaynonani biz studiyaga taklif qila olganimiz yo'q, chunki ularning salomatliklarida hozir muammo bor ekan. Va lekin mana shu voqealarga bir sababchi bo'lgan turmush o'rtoqlari, mullakalari Umid akani biz studiyamizga taklif qildik va o'zingizni savollaringizni ularga berishingiz mumkin. Marhamat. Bo'layotgan voqealardan xabaringiz bo'lsa kerak. Turmush o'rtog'ingiz Arofat mening yurtim telekanaliga murojaat qildi va sizni munosabatingiz mana shu voqealarga. Qo'limdan kelgan hamma narsani qildim, boshqa qildim, yana nima qilib berish kerak tushunmayapman. Onasiga tushuntirdim, adasiga tushuntirdim. Hozir kimdir savol berdi, kuyov bola o'rganib qolgan, mana shu ro'zg'or qilib berishingizga deb. Lekin bo'ladi, to'g'rimi? Har bir gap lekin, tegida orqasida nimadir gap bo'ladi. Adasi meni ko'chadan qancha qarzga tiqib qo'ydi, men advokatga ham, sudyaga ham, ijrochiga ham uni aytganman. Sudyalarni chaqirtirish uchun kelishmagan menimcha. Avgust oyidan beri men tashab qo'ydim. Men sudyada ham aytaman, bemalol buni oldinga intervyuda ham aytganman. Nimaga? Chunki men ko'chada kreditga olgan qarzlarimni berishim kerak, so'rab kelyapti. I adasini o'tirib qo'ygan joyiga men to'ladim. Qaysi birini qilishim kerak? Bularni maqsadi? Yo'q, ochiqlang siz, men qanaqa, nimani to'la? Ular adasini qanday qarzini to'ladingiz? Nima adasi bitta? Men mol berganman ularga. Mol berdim, mahsulot, kalbasa berdim, boshqa berdim. Mana hozir hammasi yozilgan. Berdim, boshqa qildim, berib yurdim. Oxiri bo'ldi, bermayman, uxlading. Guvohing yo'q. Sotishga berdingizmi siz? Sotishga realizatsiya. Kredit narsa oldik, bosh qildik. Bitta savol, men xo'jayinim 50 dan oshganlar, shular oyoqqa tursin deb olib, o'tga betga olib borib, kalbasasini sotib, foydasi bilan olib kelib berdilar. Urkaltiya, surkaltiya bo'lib urgandan keyin xo'jayinim tanasini berdilar deb foydasini bermadilar. Men bu ustidagi foydasini men olib borib beraman deb, nimaga bu erki boshqalarga olib borish kerak, bolamga qilib bermaganda o'sha foydasiga men qarshi qilib beraman dedilar. Buni tan olamiz, nimagaki kalbasani sotilgan foydasidan o'zlari qo'lga narsa olib berdik. Shartnoma bo'lgan oranglarda shu yo'q, prosta kelishuv, unaqa foyda bu
لباس کلینگان چونکی من اب تلفنم دخمه است یادمیان و شد دیکته فون دخمه است چونکی بلانیم اشتیلی بلانیم اشتیلی دخمه نرسه من ساتل یا تخمات باشه من تلفن دخمه است میخوای بیارم مال اشتیلی آپرژان بری یارم وای چون اشتیلی میشه کریدیت که نرسه آگان آدم میزنم تلفن و اول قدر نمی بولد بیاریم من بیروارشیم کری و شان سانگی بیروارشیم کری بول بر یارم های عالی بیورد ره من خیلی ماشین هایی بودن از بگم واسی اشلات بگم واسی زیتی من باشکه جای دن حرکت کلی آخرشون یه درجه ای که لیکی بر نزد هم من یه بار دو عمومی خصاب تا نیچ پول بیارش لر که دیگه ده چه یارم میلون نمه دواسیز؟ چه یارم میلون خم نخصاب خطابه خم از کورس یورین خوجه نیز آل دیگه باره ایلی خوجه نیز من سیزگه من سیزگه اگر توختی یا اگر بزاق ادم شنو کلی برون حق نیگه لرده سویتنزدن خرس گلده چه یارم میلون ده آدم تانش تاپه من نم بوزیم ناقانونی سردردله بله ناقانونی سویتی گچه سویتی گچه آدم خم اسند تو گلاب سردردله خرس خم اسند خب سزن 5 سوت کدی کمالش اینگزده عرفات نیم نایب بار نایب ما اوزم اون یکی کرمندگانم چون اوزم خانم یکی کرمندگانم چون سودیه ام بود کیلش کرید که ماده اوزم اون یکی کرش کرمندگانم چون سودی من 5 سوت که بیروت امید جان حاضر سیزیم، کلینیم، مقصدی لر آیلان ساقلاب کالش می یا اجرش بکش می؟ 3 کال دنم یتتم مونگه ترکم 3 کال دن یتتم که خمه اصلا باش قدتم باش لیلی دیدم باش قدیم یک مست کوی خمه نرسندم من سودیه برگم، مخاله برگم امکانی 7 ای 8 ای آلدم بر بولدم مونگه امکان یک بیرم سیز یشمه اخچی مسیز؟ من اینده یشمیم من توختت کن که کوی نمقلی سن خمه آلده چکلیب باش قلیب خمس نیاخشلی بله که اینا نسری کوچکی چی خمس بر خبط آلده بر خبط آل آنم چخته ل یاشکات دادم بازیم کلی من اوس نیز آلگ آب چیده یار بزنم یکی کرینده یار اشتر قویلی خمس اونو تلسن آنم میگه بی یه رده قالده ما من یه بخش کم مس تاکج آن استیم سینم از که عرفات خان یتوت لکی ترمش کردن که روزگارده سیز عموما تشب قویگان سیز یعنی عائله بر اعتبار بر مگان سیز هیچ نسه حاضر حتی که مزلت گیج بران بر نسلن هم قلم مگن خالت لر من از 3 کن آلدن هم همه اصلا باشکتن باشلی دیگه نمف تکلیف که گنسیز خب آیلی لر بیت ده خوالی ده یشیسی لر هم روزغاری لر الاخ ده الاخ ده طورم اکتا کوکی یشیسی لر مجبور بولنده اشتمیز مجبور سیز لیکن من 3 کنلیگ اوش تکلیف ده منم بو کات ده میدانگی چکن بوسه هم بیت ده فرزندینگیز اوچون شو آیلنه ساقلاب کالشلیکده شو ایال اینگیز میلند کل جاییده خروشلیک که عزم قرار اینگیز بار مه مقصد اینگیز بار مه کوری هستیز مه رحمت من شون تپایت تام بیاره من سود مسود کیورم من پوشید جایی که کلش که مجبور بودم نیم من سود مسود یوردم هر یک کنن برده نولکیویده هر یک کنن برده نولک من ازم ایم ازم ایم که کرم انسام کرمیم یه تا 8 جای دام بیارم خانم که کرامیم سودتان قاز آب کلیشیم کری کن بلند ایدشلر بچه من خنقل اوزم ویم گه من سودتان قاز آب کلیب من شدی یشش هم بلده دیگه قاز آب کلیم اوچ از که کرم انسام واید آت دید من خم اصلا ویدیو لرن آن تشکم من قوی برسن خال اسم اویال میمه اون نرسدن کرم یعنی نول که کلده کرمی ترا قالین سودگی برگنه کنو و سودگی برگن دیم سود باب قرار چقرده بو اویگه دیب ایتاده ما که معلوم که معلوم 8 جایدن میره کرمند اوزم استن کرسیم قوی وارد میه پچات قده من گم پیش آورده کرمی سند آن از ایتاد حقیم یو کرم آید دم کیچ از تلفن قم اگنی و حالا اینکه کیچ از اونی که برده کلده ده تو پلان بپاس باش که بسه ده آید قزیز گی چون ترین ایشین آچ پویسن ما کرم هم گپ لشم هم باش کلم هم یو کرم حقیم یو انا شو جریان لردن داشت مثلا بسته ویدیو بار اویگه خاندانگه کرتم اصلیک بایی چه اگر ممکن بولسه منیتورگی برسنگیز حقیقتن خمان شونده واقع بولگم چونکه عرافت خامنه بیرده جیم گینه اترفت لر ایش خنده بر یامان گب بولمیاد کندیک مرخمت اعتبار اینگز منیتورگی خرطه سیز خاندانگه حقیقتن خم عرافت کرغزمگم یقمه فکت باریکن امید جانکه ده ایش کورمز مرخمت Oldu şu başladım. Fazla nereye yakın bir boyu kaçtı oldu. Sırtı çıkıyor. Ana buradan da var mı? Sırtın kulak. Ne?
Bor yo'qol, hopiga mani. Bor yo'qol, bor yo'qol, bor yo'qol endi. Bo'l, bo'lanni stoldiz dedilar. Mana shu televizorni qarang. Nima qilarani? Stol olib ketdi. Kelib. Hozir nima qilyapsiz sizda? Nima kela olasizmi iltimos? Men suvdan keluvdim. Qarang, bu televizorni olib chiqib ketdi. Bo'lanni sitib olib. Kagida bu yo'qol, yo'qol, salarki bu. Jinni bo'me? Boring, bo'landa stol olib chiqdi. Bo'ldi, o'chiringlar, bo'ldi, o'chiringlar. Kerak emas. Rahmat. 1 yil oldimmi, 1 yarim yil oldim. Mana men sizlar hozir boshqa. Men uyimda o'tiribman, qizimni mazasi yo'q. Bularni oldingi qaynanasi, o'sha ayolining qaynanasi telefon qo'yapti qizimga. Qizim kim bilan gap? Bu endi bilmayman, titrab ketyapti. Olib keldim men oldim, olsam, bular o'sha Nulfari ayoli ekan, onasi ekan. Menga aytyaptilar-da. Sand vattılı, menge, men shundayga ham chidadim de. Sand vattılı, nimaga deyilib, sen bilasanmi, sen o'ta qizingni xor qilib qo'yib qo'yganingni, bari sen kuyoving meni qizimni yaxshi ko'radi, meni qizimni deydi, shu yoqqa keladi, bari meni qizimni deyapti-ku, o'zini qaynanasi hammasi bilan bordi keldisi yaxshi. Hop, nimaga? Men bunaqa pedochada ishtirok etishga ham xohlamayman, kechirasizlar, men chiqib ketaman. Ma'naviyat yo'q. Bu oilada ma'naviyat yo'q. Sog'lom muhit yo'q. Endi ekspertlarimizni hurmat qilib taklif qilganimiz uchun sizlarni chiqib ketishingiz ham chiroyli emas, kechirasizlar-ku. Agarda bunaqa bo'ladigan bo'lsa, mayli, sizlardagi ekspertlar bizga ham kerak emas. Bu muammo hal bo'lmaydi, Amirxon Arafat aktrisa ekan. Molodes. Kechirib qo'yibsiz o'sha aktrisa deyotgan ayol qanilar? Siz buni uyiga borib yashab ko'ring uni muhitida. Nima qilyapti aktrisa qilib? Siz menga shu savolimga javob bering. Onasi bo'lib men yonini olayotganim uchunmi? Nima qilyapti? Indamay o'tiribdi meni bola. Mana aktrisalar rol o'ynayotganlar. Bolam haqqini talab qilayotganim uchun sallaga hech qasingi yoqayotganim yo'q. Bo'ldi, tushunarli, to'xtadi. Hech kim hech narsa studiya ham hal qilmasa ham uni hech kim hal qilmasa ham men bunga jam amin bo'ldim. Turing, nimaga gapirmaysiz qizim? Nimani gapirsin bu? Nimani gapirsin? Hozir siz o'tirib olib aql o'rgatmang. Kechirasiz. Televizor va xolodilnikni, muzlatgichni men olib berganman dedilar, lekin ularni hujjatlari ham bor ekan, kredit to'lovlarini amalga oshirayotgan. Kreditga olingan bu narsa, kreditga olingan. Men olib berganman deganim yo'q. Kreditga borib gaplashishdi. Kreditga borib gaplashganda 12 milliondan oshib ketgan ekan. Jiyalarim bilan bordim, o'sha 6 millionga gaplashdik. Pulini 500 mingdan berdilar, qolganini qildik. Ro'zg'or 6 oy, 7 oy xudoligingiz yetdi. Ro'zg'oringizni tashdimmi? Umid aka, men notar uchunmi? Imomizning gaplariga qo'shilib, obshi men bir mol-mul kerak emas. Kerak emas. Hamma narsa kerak emas. Hozir hammasini boshdan boshlab. Endi men aytayotgan Umid aka, mana shu holatda ham kerak emas deyapsiz. 3 kun oldin aytdim deyapsiz. Sizda aytdim, mana ikkita bolangiz bor ekan, ikkita bolangiz bor ekan. Shu ikkita bolani hurmatiga, kelajagidagi turmushiga, hozir bu narsa televizorga chiqqani bilan bir haftadan keyin esdan chiqib ketadi. O'shaning uchun kelajakda ikkita bolani hurmatiga yashab ketish. Misol uchun bitta bola yo'da qolyapti, hozir bitta bola yana bu yo'da qolib ketadi. Mayli kelinda aybdir, ulida aybdir, bolalarni hurmatiga yashab keta olmaysizmi? Sizni misol qaynanangiz bor deb, to'g'rimi? Bor. Qaynanangiz sizga, qaynanangizga, qaynanangiz uyga kirma, haqqing yo'q desa, xo'p mayli, hammasiga sabr qilib chidadim, sudga berishdi, chidadim. Sud qarori nimadan kelib, nima berishini ham bilardim o'zi. Chunki men shu uyga egasiman. Haqqim bor. Xolasam o'zim ispaniyim kirishimga, xolasam oshxonada, xolasam ukamiz zalda yotishga, to'g'rimi? Eshiting. Yo'q, ham sudini emas. Yo'q. Maqsadi nima buni o'zi? Maqsadi oldiga qo'ygan maqsadi bormi? Etdim, keldim, yaxshi bo'lsa yaxshi bo'lsin, yoki yig'ishtir. Hadib yomon, mahallaga chiqib yomonlaydi, o'tga chiqib yomonlaydi. Nima maqsad? Agar odamni bitta maqsadi bo'lsa, yomonlamaydi, to'g'rimi? Gulnoza olib chiqdi-ku. Ota-onalari, mana siz mana shu ota-onalar qaynin-qaintasi aralashmasa, o'zingizga ikkalaringizga qo'yib bersa yashamaysizmi? Qo'limdan kelganini, qo'limdan kelgancha hamma narsani olib berdim. Mani qaynini-qaintani so'kayotgan gaplarigacha bu insonni chidolmaysiz. Opajon, to'xtang, mayli. Siz aralashmasligingiz kerakda. Mana hozir siz ham uchinchi shaxs bo'lib qo'shilib qolasiz qizingizni hayotiga, masalan. Ikkala men bularga dars telefon qildim, kech payt telefon qildim. Men bir narsani tushunmayapman. Kreditga olib bergan xolodilnik dedi. Menga qarang, men olib bergan, olingan bo'lsa o'sha xolodilnik televizor men o'zim ko'rish uchun yo uyim uchun emas. Mashina mustaqil yashasin, shular oyoqqa tursin, shular mas'uliyat sezsin deb olindi. Shundan kelib chiqqanda. Yaxshi, ko'zingiz yetyaptimi? Maqsadingiz ajrashishmi sizni ham?
Maqsad nima? Yo, botki o'zi kelishimizdan maqsad buni maqsadi nima o'zi? Men yashamayman, men yashamayman. Erkak, siz nuqta qo'yishingiz kerak. Men aytaman. Siz qo'yishingiz kerak. Men yashamayman, bo'ldi. Men yashamayman. Chunki ham imkonni berib keldim. Yetim bo'lib qovuradimi hamma? Achovat bo'lib hammani tashib ketaverasiz. Men tanlamadim yo'limni. Yo'q, men murojaat qilgan, to'xtanglar. Men murojaat qilganim maqsadi, meni 2 kunda, 3 kunda ajratib bersinglar, xohlayman deb men murojaat qilganman, to'g'rimi? Ajrimga qaysi bir tomon ariza bersa davlat bojini o'sha shaxs to'laydi deb. Agar siz shu niyatda bo'lib, bular ariza bersinlar deb kutayotgan bo'lsangiz, undan hech ham xavotir olmanglar. Kim ariza berishdan qat'i nazar, sud o'zi mablag'ga yuklab beradilar. Davlat bojini bular to'laydilar. Tezroq ajrashmoqchi bo'lsanglar, tezroq ariza berasizlar. 6 oylik muddat, yarashuv muddati obligatorni belgilanadi. Bu tezroq ajrash xolaysizmi, ajrashni xolamaysizmi, buni farqi yo'q. Yarashuv muddati belgilangandan keyin 6 oy o'tgandan keyin agar sud haqiqatdan ham oilani saqlab qolishdi lozim deb topmasa, ajrash to'g'risida qaror chiqaz beradi. Hozir Arafatepa bolalar bilan alohida mana shu 2 xonali uyda yoki biriktirilgan 1 xonali uyda tinchgina bularni kirishlarini ham man etib qo'yadigan qaror chiqazmoqchi bo'lsanglar, berilgan qarori ustidan chiqazilgan sud qarori bor-ku, 20 kun ichida apellyatsiya, 1 yil ichida kassatsiya tartibida shikoyat berasiz. Aniq qaysi xonaga kiritib qo'yish ular tomonidan belgilanib qo'yiladi. Undan keyin ularni kirish haq-huquqi ham bo'lmaydi. Xuddi shunday bo'ldi. Nimaga mana qarang, hozir siz yurist ekansiz, men advokat oldim, nimaga majbur bo'ldim? Nimaga 02 qiladi deyapti? Kechirib qo'yapsizlar-ku. Qasa ayol 02 qilmaydi, eri kirib so'kib kirib so'kib chiqsa haqoratlasa, kim uni himoya qiladi? Hozir savolimga javob bering. Qarang. Sudning qarori himoya qiladi 02 qilmasa. Kina, eshitib turing, hozir sud qarori belgilab qo'yibdiki, bular o'sha uyga kirmasligi hamda mana shu ana shu 2-ikkinchi etajda joylashgan xonalarga kirmasligini taqiqlab qo'yuvchi qaror emas bu. Faqatgina Arafatapani, ya'ni qaynanasini nomida bo'lgan uyga Arafatapani yashash uchun kirgizib qo'ygan xolos. Faqat foydalanish huquqi bor. O'sha 3ta odam bo'lsa 3ta odamni nomida bo'lgan uyga kirgizib qo'yib, foydalanib qo'yadi, kommunal xizmatlardan foydalanadi degan, to'g'rimi? Nimaga? Yashash huquqingiz bor xolos. Bularni ham kirish huquqlari bor o'shatga. U narsani taqiqlab qo'ymagan. Taqiqlab qo'yish uchun siz sudda mana shu bergan qarorni ustidan shikoyat qilingda, o'sha aniq bitta xonani ajratib bersin. Ikkinchi xonani ajratib bergandan keyin o'sha yerdan foydalanaveradilar. Bularni ham kirish huquqlari bo'lmaydi. Arafatapani maqsadlari tezroq ajrash ekan, lekin 6 oydan tezroq ajrasha olmaysiz. Bo'ldi mana shu yechim. Sizga yana nima kerak? Qonunda belgilangan muddatlar bor. Qonunda belgilangan muddat 6 oy kutadi. Tinch qo'ysin meni qizimni, tinch qo'ysin. Mana shu sudda qarori ustidan shikoyat berasiz. Aniq belgilab qo'yishadi, bo'ldi. Kiyo bolaga qo'yib bering. Kitoblarimizda ham, Qur'onda ham, hadisda ham domla nikoh o'qiyotgan vaqtda kiyovga mas'uliyat yuklangan. Rozimisan deb turib, mana qizingizga roziligini so'raganda roziman degan. Kiyov bola boricha qabul qilgan, qabul qilaman degan. Bu ilohiy rishta bu. Musulmon odam ayoliga nisbatan mana hozir aytilayotgan gaplar, farzandi shu qiz 8 oy lozim, necha yosh bo'ldi? 1 yoshdan oshdimi? 2 yosh bo'ldi. Sizdan bo'lgan, pushtkamaringizdan bo'lgan farzandingiz. Bizda shariatimizda qiz bola birinchi qiz tug'gan ayollar barakali kelin sanalgan. Ustozlarimiz shunaqa deb yurardi. Oddiy bir mumkin bo'lgan narsalarga ajrimga sabab bo'ladigan joyi yo'q, lekin siz nuqtani qo'yishni biling. Bu oilangizni barbod bo'lib ketishi kimlargadir mazadir balki, kimgadir yaxshidir. Lekin bu ikkinchi marotaba turmushingiz buzilishi. Sizga ham aytadigan so'zimiz, eringizga itoat qilishingiz kerak. Hadisda payg'ambar Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar, eriga itoat qilmagan ayol jannatiy bo'la olmaydi. Sabr qildim mana shu uyimga. Alimentdan kelgandachi, alimentdan kelganimda baravar kurashdim. Turm uyingizga sud ajrim qilib uyini belgilab bermasa, nimaga endi bu kishini uydan haydab chiqarasiz, 02 qo'yasiz? Yo har bir uhu deb yo'talib olsa ham senim. Ko'rdim men, ko'rib turibman. Domla bekorga murojaat qilib, bekorga ichib uxlab o'tirmayapti bu. Yo, har gal shunaqa qiladimmi? Men uyimgacha borib chochini yulib urib o'zimni oldimda, otasini oldi urib keldi ku shu inson. Bu 30 kun bo'lsa, 30 bekorga inson portlamayapti. Agar to'xting, agar bular meni uyim deb kirib chiqadigan bo'lsalar, men narsamni yig'ishtiraman deb olib ketaman deb. Uyimizni buzilganda, menga bolam haqqini bersinlar.
Men unga chiyam, men onam qilgan sipanligini yotib turishlarini xohlamayman. Chunki sud agar ajratib bersa, bolani ko'rib turgan kelinining muomalasini ajratib beradi. Boshqa iloji yo'q. Ajratib ber bo'lgan. Ajratib ber bo'lgan. Ikkita xona ajratib berish mumkin. Ajratib ber bo'lgan. Bo'ldi, ajratib ber bo'lgan. Demak, ha? Ajratib bermagan hali. Sud hali ajratmagan u narsani. Opajon, buni yopamiz Amirxon sizga so'z. Hop, kirishiga mayli, kirishi kirib chiqaman. Biz sizlarni oilangizni isloq qilish uchun kelgandik. Hozir siz studiyaga ham tashlayapsiz. Bu yerdagi ekspertlarga ham qattiq ko'ngillar ranjitasiz. Xafa bo'lmang, qattiq emas. Yo, siz maqsadingiz bo'lsa, men shaxsiyatimga tegmayapman. O'zim ham ezilib tomon bo'lgan ayolman. Asabim tomon bo'ldi, eshigimga eshik yuraverib. Bo'ldi, tushunarli bo'ldi, stop. Odob, axloq birinchi o'rinda turishi kerak. Aytdilar, bular aytyaptilarki, meni onam qilib bergan narsani foydalanishmasin, men chiqib ketaman, deyaptilar. Shundaymi? Foydalansin. Mana narsamiz onam qilgan spanilar bilan. Siz ruxsat berasizmi? Hech narsani ushlab qolmaysizlarmi? Menga hech narsasi kerak emas. Yo'q, uy buzilganda biz o'tdan ishlarni olib chiqib ketmaymiz. Nima bo'lsa shunda turadi o'tdi. Uyi bo'shatib chiqib ketmay, qayoqqa olib ketaman? Olib ketadigan joyim bor. Bular mana hozir. Endi mani ham eshitinglar, bular maqsadi buni onasi maqsadi. Rasmi unaqa bo'ladi. Faqat asabga tegib, oxir tupikka kelganda yo'q buni onasini, yo'q adasini bu narsa qilib qo'ysam, qamalib ketsam deb shu maqsadi mani qamatish. Qamatish niyati bo'lganda-chi, bu yerda damni qamatib yorardim. Men nima deb diktofonni gaplar bilan damni qamatib yorardim. Bemalol qo'yavering, so'kkanimni ham boshqami, bemalol. E, qo'y, nima foyda? Qo'yib bering, nega olib yoqing? Nima foyda? Tinch qo'ysin. Men tinch qo'yishini xohlayman bolam. Urayotgan ekanman shuncha kundan. Tinch qo'ysin. Tinch qo'yasizmi? Tinch qo'ysin. Ishini men kiraman, ishdan kelaman, ochib qo'ysin. Kuyovim juda bir yopishib, tinch qo'ymaslik niyatida yurayotgani yo'q. Alohida yashashsa bular ham xotirjam bo'lar ekan, bular ham. Bizni tavsiyamiz alohida tezroq yashash uchun qandaydir yuridik yuristlar bilan maslahatlashib, sud qarorini kutib, tezroq ajrashib ketishingizni hamma menimcha tavsiya qilsa kerak. Hech ham bir-biringiz bilan kelishishni xohlayotganingiz yo'q. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'lishi mumkin, lekin ana shu vaqt davomida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. O'zingizni ehtiyot qiling, biz qalayana ko'rishamiz.